Qolgan shibyonkani mana. Yo'q-a. Qolgan grabrda. Qolgan grabrda mana nega to'shadik uyni oldiga. O'sha yerga to'shab finaldan 1-2 kun oldim o'sha yerni hamgina stashga qilib qo'yamiz. Bittondan oldim. Bari ketdi degani. Shifr tayyor, jigarlar shifr bor. 39 dona shifr bor, yangi shifr. Hey, narahta turibdi shifrni ko'rganmisizlaring? Mana akam bulas yordam qilgan sement. Mana granitni urib tutdi. Mana. Ham qoldi. Inshaalloh finalga yetkazsin. Shunday ishlar ketyapti jigarlar. Sizlardan faqat shu like, podpiska, comment. Mana ko'cha tomondan granitni urib tutdi yana bir ret. Dikiriyatdan keyin tamam. Chiqadi ko'cha tomon granitasi. Ertaga inshaalloh uyni boshlaydi. Yerlar har kuni video qo'ying deganlar uchun aluncha ish ketmagan. Mana lekin granitsa tugadi pashti. Granitsani tugatdik. Endi ichkariga nasib. Ustalar ishlayapti. Hay. Yana padishkada bo'lasizlar jigarlar. Rahmat borlarga shukr. Sizlarni momat hamma duo qiladi. Hamma final qachon, final qachon deb final inshaalloh. Shukrlarga ham yetkazadi Xudo. Shunchasi bo'ldi, buyog'i ham bo'ladi. Salgina yana padishga salamiz. Hammasi zakonni bo'ladi. Borlarga shukr deganlar, shu videoni yana bir tarqatib beringlar. Like, kommentariyani bosib sizlardan qolar gap yo'q. Ko'rasizlar. Video g'ishi terilib boshlaydi. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar.